O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ta'lim muassasalarida yo'l harakati qoidalari targ'ibotini kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumanida joylashgan Oqtosh bolalar oromgohida yashil chiroq musobaqasining respublika bosqichi o'tkazildi. Mamlakatimizda so'nggi yillarda yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash tizimini takomillashtirish, yo'l transport hodisalarini, ayniqsa bolalar ishtirokidagi ko'ngilsiz holatlarning oldini olish va ularning sabablarini chuqur o'rganish bo'yicha keng qamrovli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bolalarga yo'l harakati qoidalarini puxta va mukammal o'rgatish, kelgusida bolalar ishtirokida sodir etilishi mumkin bo'lgan ko'plab ko'ngilsiz holatlarning oldini oladi. Musobaqaning ochilish marosimida so'z olganlar yashil chiroq musobaqasining o'rni va ahamiyati katta ekanligini ta'kidlab o'tishdi. Oqtosh bolalar oromgohida ushbu musobaqalarning respublika bosqichi ham o'zgacha bir ko'tarinkilikda jonli va qiziqarli o'tdi. Yashil chiroq respublika bosqichida jamoalar Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahar va barcha viloyatlardan 6 nafardan iborat jami 84 nafar o'g'il-qizlar jami 13 ta shart bo'yicha o'zaro bellashdi. Qiziqarli bahslardan so'ng g'oliblar e'lon qilindi. Natijalarga ko'ra 3-chi o'ringa Navoiy, Andijon, Namangan viloyati o'quvchilari munosib deb topildi. 2-chi o'rin Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyati vakillariga nasib etdi. Toshkent viloyati jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egallashdi. Yashil chiroq musobaqasida bolalar ishtirok etishdi. 3 kun davomida mana tinmasdan mehnat ushbu 3 kunlik tadbirimizga bir yil davom tayyorgarlik ko'rishdi. Bu tayyorgarlikni samarasi o'rniga mana bugun g'olib bo'lishdi va ularni bu yutug'i hisoblanadi. Va men bularga katta rahmat deyman shuncha mehnat qilganlari uchun, tayyorgarliklari uchun. Shuningdek, turli nominatsiya bo'yicha g'oliblar aniqlanib, ularga diplom va esdalik sovg'alar kitoblar to'plami tantanali ravishda topshirildi. Harakatlanish xavfsizligi bu hayotni asrash demakdir. Albatta bu jarayonda bolalarimiz ham ba'zan piyoda, ba'zan yo'lovchi sifatida yo'l harakatining faol ishtirokchisiga aylanishadi. Yashil chiroq musobaqasining o'tkazilishi esa ko'ngilsiz hodisalarning oldini olish barobarida o'quvchi yoshlarning yo'l harakati xavfsizligi qoidalari borasidagi bilim va ko'nikmalarini yanada mustahkamlaydi. Maqsad esa bitta, u ham bo'lsa, farzandlarimizni turli noxush holatlardan asrash barobarida ularda qonun va qoidalarga nisbatan hurmat hissini shakllantirish.